Ay yandıradı, küdüradı bu vakti. Kullesi gitti. Esselamu aleyküm. Bazar adam kop. Moşdeleyem kop. Lasetti ile videosunu kurdum. Malibu ile videosunu kıldıvkem. Malibu ikilerini. Neyse bir alayım mı, neyse iki alayım. Neyse bir, neyse iki. Bir mi, iki mi? Başka da atışın yaz. Bir yem uzun muhlisleri var. İki ne yem? Okey, iki ne yapgarıydı bu mesem? Yesli çok yani vaktimiz yetse, neyse bir yem alamız. Yo mesela kengi bazar ki, daha halis. Bu mesem Bardo uydu mu lan ya desin mesela? Şuna kadar dedim. Şuna kadar dedi. Rengi kameranın sıfatı benim çiğit kızı bir rahat çekirli. Yılı ne çok ki bunun? 13 oldu. Kimi 13. yıl? Prabeyi kaçı? Prabeyi kaçı? 151. 151 min yürgen. Hafta salonu ne dediniz hazır? 1.6 Mart'ta. Ha, 1.6 lige. Ha, yaşı ettiniz mi şunların yani esinine çıkalı? Kenseneri barı? Kenseneri barı. İşliydi, yakşı. Burası prabegin ettik, kreskes kanak, okey? Kreske fakat bitti, işte var, boğuldu. Bitti, işiyle kreske var, boğuldu, hakan cahide yok. Gazı çe? Gazı var. Gazı var, üçüncü parkeliğine. Narkı ne işbir, okey? 6.000 yakın oldu. Narkı 6.000. Narkı kılıçtı mı ozu, bu narkı diştin mi bugün? Ha, 5.000'e vermedim. 5.000'e vermedim, yakşı. 5.000'e verilmeyen maşini. Narkı 6.000 soralı attı. Telefon numarı ne? Çok. Allah o gene ana yazıp bekman. Ha, o şey mi? Ha, maşta öz padrobni yazılgan joyi ham bor ekan. 97-3-010-96-20. Maşide? 010-96-20 maşinada telefon numaraları egalariniki. Chixol, polik, hamma narsamiz bor ekan, gazlarimiz bor. Maşinaning nomerini ola olmaymi? Bo'ldi aka, rahmat. Nechinchi yil bu? 2012 yıl, probegi? 190 bin yürgen. Kraskası? Bitti krilo da var. Gazı? Gazı var. Üçüncü pakeliğinde gazı var. Narkı ne iş bu? 5900. Bazar özü narkı kılışmanı mı? 5 yarın gibi vermediniz. Telefon ne veririz? 90'lı 319 83 66. Zor okey, rahmet. Moshinaning bitta holatini ko'rsatamiz. Zaryadga ketib qolganim uchun simlarim ham ko'rinib qolyapti. Moshinada 15 diskka balonlarda turgan ekan, tayyor. Orqasida sensorlari bor ekan, 299 nomeri bor. Menimcha moshina yaxshi, yana bilmadim. U aniq ekan bu. Nima edi oti? Sons Gibrid deydimi? Mashinaqa Delcor. Keyin okada yana bitta bor ekan-u, buni ko'rsatib o'tirmadim. Mabodo hozirgi telefon nomeriga telefon qilsanglar, ana qilsa bo'ladi, prosta vaqtingizni bekor o'g'irlamang, har xil odamlardan, har xil mashinalar bo'lsin. 2014 yil qancha yurgan? 120 ming yurgan. Kraskasi? Orqasi ozgina petnol bor. Orqa krilyoda ozgina petnol bor. Gazi? Gaz, gaz bor, ustali, 3-chi pakeliyni. Yangi balon. Nima, narx qoldi? Narxi nech? Bo'lishi 5500. O'z narx qilishmadim bugun, aka? 5000, 5050 ga qilishda bermadingiz. 5400 gacha chiqdi. Ha, 504 ga bermadingiz. 6 so'rab turdingiz-da. Ha, til. Oxiri 5.5. Aniq. Variantga 3000 boshidan beri 3000 so'rovga bersa 6000 ga bersin. Ha, agar variantga bo'lsa 3000 boshiga bersa, qolganini uzoq 3-4 oyda berib yuboriladigan bo'lsa, mashinani o'sha boy so'rayotgan narxlariga 6000 ga hisoblab olsanglar bo'ladi. Ha, telefon nomeringiz? 98'li 170 0301 98'li 170 ha? Bo'ldi, aka. Gazlari, mashinaning rangi tilla rang. Yo'q, novot rang. Lekin zo'r.
anaqa. Endi mo'kada top toza qilib yursa deb bu mashina ham chiroyli. Necha yil o'kdi? 15. 2015-yil. Qancha yurdi? 110 ming. 110 ming. Ha, yaxshi. Anaqasi gazi bormi? Gazi yo'q. Gazi yo'q, benzinda. Benzin. Kraskasichi? Kraskasi nariyo, shofer taraf. Hay, pasajir taraf, eshigida petno. Pasajir tarafi eshigida petno bor. Gazi yo'q. Narxi nech bil? 6300 so'ra. 6300 a? Kelishamiz. Bozor narx qilmadimi o'zi aka? Bu narsa deyishmadimi? Yo'q, bank qildi, bankga bermaydi. Ha, 2015 da yili tortadi deb shuncha so'rashgan. Ha. Chiqarli telefon nomeringiz? 97-lik 188 07-57. Bo'ldi, rahmat. Mashinani atrofini bitta 700 nomer, mana 740 nomer yoqadi menga. Juda chiroyli qanaqadir. Bagati yoqadi xullas. Men hamma ham didi har xil, bizani didiga to'g'ri keladi yoni. Keyin bu yerda hozir olib kelib bir narsani aytdilar, eshitgan bo'lsanglar, bankka so'rashdi, men bermadim dedilar. Mana shu temaga men o'zim bir aralashib qoldim-da, hozir shu aralashib qolganimga afsuslanmayman, to'g'risi. Chunki meni aldashdi-da. Hozir videolarimiz orasida именно shunga bitta temaga, mana shu arendaga alohida, bankka alohida bitta video qilish niyatim bor, agar vaqtim yetsa, xudo xolasa. Mana shu joyda emas, ikkinchi gapirib o'tib ketaman. Bankka yomon emas, yaxshi shartlari, normalni, mo'yishni nomingizga o'tadi, tudasida, xullas qulaylik taraflari ko'pu. Lekin pulni vaqtida to'lay olmasangiz, penasi bor ekan. Bu penasiga meni aldashgan joyligi, penani vaqtida pul to'lamasang 3 oy sroki bor. Cho'zadigan joyi bor deyishdi-da, lekin bu narsani chuqurlashtirib yaxshilab bilsam, unaqa joylari yo'q ekan, faqat ariza yozgan taqdiringizda ustidagi foizini to'lashingiz kerak bo'lar ekan. Pena bizda bilasizlar, islomda ribo bo'ladi, sutxo'rligi qattiq qoralangan bu narsa. O'shanga bu temaga aralashishni maslahat bermayman. Keyin imomlardan so'raganman bu tema bo'yicha. Agar o'sha pena darajasiga olib bormasdan pulni o'z vaqtida to'lab yursa joiz deb aytishgan menga. Shunga qaraysizlar o'zingizlarga, agar pulingiz kamroq bo'lsa, ko'chadan 30 talik arenda olganlar kelmayotgan bo'lsa, shunaqa variantlari ham bor. 2015 nech pul sotildi aka? Kraskasi yo'qmi? Petno bor. Qancha yurgan? 220. 220. Gazi ham bor ekan-a? Zo'r aka. 2015 5500 ga sotilibdi, mana eshitinglar. Men o'zi soatimizni 3 ga yaqinlashib qopti o'sha hisobiga. Ko'p mashinalar sotilgan qolishi mumkin. Zo'r. Anuncha mokri ham sizdan ekaningiz, nashdi? Qog'oz shunaqa etdi. Nexia Sons plus konditsioner 70 ming yurgan, kraskasi yo'q. Svoy bir qo'l 90li 397 0204. 90li 397 0204. Shu nomerni bilib olsanglar, men mokri bor ekan, stalnoy bor ekan, oqi bor ekan. Hammasini ko'rsatishim shart emas, menimcha yo shartmiga, nima deb o'ylaysizlar? Biamsons, Biamsons mokrisi 7.5 ming ekan narxi. Ha, shunaqa. Oka, buning narxini nech pul edi? Narxi nech pul edi? 5800. 5800. Narxi 5800 ekan. To'g'risini ham bir klient turibdi, so'rashishyapti. Mana mokrisimi qaysi birindir? Sodasini qilishmoqchi, o'shan gap hadi bezda qilgim kelmadi. Ha, mana ikkinchisi ham yozilgan ekan. Nexia 2 sons 150 ming yurgan, kraskasi yo'q, bir qo'l 397 0204. Mashina hadya narxini so'rab beramiz. Ha, buning narxi 5500 ekan. Keyin mokrining narxi 6500 ekan. Shu, ko'raylik. Tak, nechinchi yil mashina bu? 2015. 2015-yil. Qancha yurgan? Bespravi yurmagan. Ha, yurmagan-a? O'zim ham tarp etkanlari ham jam masla bo'lib turibdi-da. Yurmagan, krab 0 probek. Tak, shunda kraskasi ham yo'q. Narxi nech bu? 8.5. 8.5, gaz ham qo'yilmagan. Narx, telefon nomeringiz? 93-lik. 93-lik? 161. 161? 0202. 0202, 93-lik, 161, 0202. 0 probek. O'z tarp etkasi ham shunaqa svejik turibdi, endi qo'yaverasizlar garuchi. Qanaqa bo'ladi? Salondan yangi chiqqan mashina, xuddi shunaqa mashina. 8500 ekan narxi. Qiziq bo'lsa, Nexia 2 ni ana yaxshi ko'radigan insonlari bor, bilaman. Marhamat.
Nechinchi yil shunda bu? 13 oldi. 2013 yil. Qancha yurgan? 200 ming. 200 ming yurgan. Gazi bor. 3-chi pakelini gazi bor. Kraskasi? Mana shu yerda ozgina pitkasi bor. Mana shu orqa krilyoda pitkasi bor. Shu bilan orqa krilyoda ozgincha bor ekan. Narxi qoldi menimcha. Narxi nech bu? 5600. Narxi 5600. Bozor narxi qilishdimi o'zi bu narsa? 5200 bermayman. 5200 ga bermagansiz. Tushunadi. Telefon nomeringiz? 99 174 26 16. Bo'ldi aka, rahmat. Mashinaning ichini bitta ko'rsataman. Ko'rdinglar, Sons Gibridmi, mana shunaqasi mashinani. Mana richek qo'yilgan ekan, poliki bor ekan. Chexolni ko'rmadim, bamoyim bo'lsa kerak, bu ham yechib qo'yilgan menimcha. Ey, uzr aka. Mashina holati mana shunaqa. Ammo yana yaxshi, menga yoqdi. Ko'ringlar yana. 2015 qancha yurgan? 93 ming. 93 ming yurgan. Kraskasi? Toza. Kraskasi yo'q, gazi? Bor. Gazi bor, 100 metani bor, 3-chi pakanida bo'lsa kerak. Narxi nech pul bunda buni? 6800. Konditsioneri bor, aytmoqchi? Bor, ha. Konditsioneri bor, 6800 kami bor. Bozor. Super Rosa. Super Rosa anaqa. Narx qilishmadimi o'zi bu kim? Yo'q. Yo'q, ana. Telefon nomeringiz? 97. 748 0454. Mashinaning ichini bitta ko'rsataman nomiga. Mana mana bitta konditsioneri bo'ladi. Shu narsani hamma mashinadan so'rash esimdan chiqib qolayotgan ekan. Konditsioner ham ancha muncha ish qiladi. Mana bunaqa yozda ayniqsa. Men o'zim ham agar konditsionerim bo'lmasa, lijbi taksida yuraman. Endi shu dangasalikda bu endi maqtanish emas, boshqa emas, kibrga yo'ymaydi. Просто shunaqa issiq bo'lib ketadi, odam qo'l bo'lib ketadi. Undan ko'ra ana bizda hozir anaqa yaxshi bo'ldi-yu, ota nimaydi? Yandex. Yandexda konditsionerni yoqsa bo'ladigan funksiyasi bordi. Konditsioner yoqilgan mashina chaqirsangiz, konditsioner yoqilgani kelyapti. O'shaning uchun konditsioneri bor mashina olishni maslahat beraman. Chunki bu mashinalarga konditsioner qo'ysa, yana 400-500 dollar, keyin uni yaxshi qo'yadimi, yomon qo'yadimi? Bosh og'rig'i yugur-yugur bo'lmasin deyman-da. Ko'proq gapirayotgan bo'lsam, noo'rin gapirayotgan bo'lsam, ming bor uzr so'rayman. Bu yerdagi faqat o'zimni fikrlarim. Yil necha ekan? 15. 2015 qancha yurgan? Yana 119 ming yurgan, 2015. Kraskasi bormi? Yo'q, toza. Kraska yo'q, zo'r. Ha, toza. Gazi? Yo'q, bor. Gazi qo'yilmagan. Narxi necha bo'lar ekan buni? 6300 dan ozgina o'tib beraman. 6300 dan ozgina o'tib beriladi. Bozor narxi qimadimi o'zi? Munosib ishmadi. Xaltaylik-ku. 6300 dan ozgina o'tib beriladi. Telefon nomeringiz? Telefoningiz? Telefon 90li. Telefonlari 90li. 307. 307. 28. 28. 96. 96. Bo'ldi, rahmat aka. Mashinani bitta Dons ekan bu, aytmoqchi. Bu Sons emas ekan, Donsli. Buni yaxshi tarafi anaqa bo'ladi. Tros bo'ladi, biladi. Zukat remen bo'lmasa ekanda tros bo'lar ekan. Buni ham afzalli taraflari ham bor, minuslari ham bor. Endi o'ziga yarasha hamma narsani plus minusi bo'lganda. Va buni bunda konditsioner yo'q ekan. Bes konditsioner dons ekan. Chexol poliklari bor. Xo'p, davom etamiz. 6050 dollar ekan. 6050 dollar. Nechinchi yil? Nechin 2009-chi yil. Yo'q. Nechinchi yil mashina bu? 2016 yıl. 2016 yıl kaç yürgen? 250 mi yürgen? Gazı yok. Kraskası? Kraskası 50 faiz. 50 faiz kraskası. Şunda narxı ne iş bu? 5000 soralı. 5000 soralı vattı. Bazar öz narxı kılışmadı mı? 98. 98 kılıştı. Yaxşı. Telefon nömeriz? 90'lı 942. 43. 87. Bo'ldi aka, hozir. Mashinani bitta atrofini ichida bizaga aslanoy. Mana mana shunaqa holatda. Konditsioner. Konditsionerga bor ekan konditsioner. Konditsioneri bor ekan aka buni. Ha, yo'qmi konditsioner? Yo'q, konditsionerda yo'q. Bir qilingan bu. Bir qilingan. Bir 6 motor, bes konditsioner. Konditsioner sotib olgan deysizmi? Yo'q, yechib olingan. Yechib olingan-da. Olgan odam yechib olgan. Rangi bu qora-da shunda? Qop-qora. Zo'r. Bunisi? Bunisi 2014 yil. 2014. Probegi 180 ming yurgan ekan. Gazi?
Gazı bor ekan. Bu ham anaqa ekan. Dons. Dons bu ham. Keyin kraskasi qoldi. Kraskasi qanaqa edi? Qo'l. Qo'l. Qizil dons. Ha, bu o'zi qizil bo'lgan zavodskoy. Ha, zavod qizil bo'lgan ekan. Oq qilishgan ekan bu mashinani. Так, şimdi bunun narxi nech bo'ladi? 4800 beraman. 4800. Narx qilishmadimi o'zi? 4800. Men bu telefonim 969 91 16 90 li. Bu mashina qizil bo'lgan ekan, shuni oqqa borishgan ekan. Bunaqa mashinalar yaxshi-ku, shu sal bizlarga kraskaga qattiq e'tibor berishadi-da, shuni tarafidan bilmadim. Gazları var. İçler geçe bana hem de yavuz otido sepil ya. 4800 mi? Bir şey otken eki. Kore ilaçı. Nasıl ki yani de? Hep durursun. 2000 Sons Gibrit eken. 2016 metan gaz yiyen bu araken. 149 min yürgen. 90'li 944 74 74. Kraskası yok ha buna. Yok. Bir de eşi de kraskası var. Gazı bor. Narxi nech bor shunda buni? 6700 so'raldi. 6700 so'ralibdi. Narx qilishmadimi bozor o'zi aka bugun? Nech bir bermadi, sir bo'lmasa kerak. 6300. 6300 ga berilmagan. Mashinani ancha chiroyli qilib qo'yilgan ekan-da o'zi. Gazlari uchinchi pakanida. Nima, konditsioner? Konditsioner yaxshilikda aka. Qoshiq temiri gapirib kelyotdim o'zi, konditsioner. Juda kerakdi mana havoda. Bo'ldi aka, zo'r bozoringiz bersa, rahmat. Mashinani ko'rsatdi. 587 01 nomerda ekan mashina. Mana mana Lacetti'miz ham sotilibdi. 5500 ga sotilibdi. 2008-yil. 5,5 ming ga 2008-yil Lacetti. Kech yil edi? 2012. 225 ming yurgan, 5700 ga 700 a. Gaz ham, gaz yo'q ekan. A propani bor. Kraskasi yo'qmi? Kraska yo'q. 5700 ga zo'r oki. Так. 5700 ga oq sotilibdi endi mashinani. Ichida odam o'tirgani uchun nagli kamerani qaratish noqulay. Lekin sotilibdi 5700 ga. 15 oq. 2015-yil qancha yurgan? 125. 125 ming yurgan, gazi? Bor. Gazi bor ustali. Kraskasi? Bitta kirilodi. Bitta kirilodi, kraskasi bor. Narxi nech bor aka? Qalganimi aka? Mayli. 5,5 ming. 5,5 ming bo'lishi. Bu narx qilishmadimi bugun aka? 5200 qilishdi. 5200 bermadiz. Telefon nomeringiz nechi? 97. 97 li? 715. 715. 91. 91. 11. 91 11. Bu shunda birinchi paysizmi shuni? Mana gidravlikasi bor. Gidravlikasi bor. Konditsioneri yo'q. Gidravlikaligi. O'sha ham lekin shu gidravlika polibumi bo'lmasa bo'lmaydi. Mashinaning ichini ko'rdinglar, chexol polik, hamma barlarigacha Lacetti'ning barlariga turibdi. Mashinani oldi, mana mana shunaqa. Shu oq Nexia'miz ham sotilibdi. 6800 ga 2015-yil ekan. Kraskalari yo'q, top-toza. Xo'p, mana shu menimcha oxirgisi bo'ladi. Nechinchi yil aka? 2015-yil, gazi yo'q ekan, ko'rib turibsizlar. Kraskasi? Toza, operator. Toza. Probegichi? 35 ming. 35 ming? Yengi ekan-da bu. 2015 35 ming yurgan bo'lsa, vabshe zo'r-ku. Ichlari ham yengini anaqasini beryapti lekin. Ja 35 ming deb bo'lmasa ham, konditsioneri yo'q ekan. Tortadi, lekin hidlari ham boshqacharoq. Endi 35 ming da hidan qolmaydi yo'q aslida. 35 ming yurgan. Ha, daje 30 ming. 2015 16 ekan, 30 ming yurgan, toza. Mana shu nomerimi? 97 li. 510 67 05 Sons Gibrid. Narx qilishmadimi bozor aka? Bozor qilishdi aka. O'zi nech pulda bo'lsa buni? O'zi 7200 da olamiz. 7200, ha? 6 ga qilishdi bo'lmaydi, 6800 bo'lsa. 6600 ga bermadingiz. 6800 bo'lsa bo'lishdi sizda. Ko'rdingizmi? Bo'ldi aka, rahmat, bozoringizni bersin. Ha? Toshkentniki mashina? Zo'r. 30 ming yurgan 2015-16. Xo'p, shu bilan videomizni tugatamiz. 20 minut bo'ldi mana hisob. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.
qo'llab quvvatlayotgan insonlarga alohida rahmat, tashakkur, minbarsizlarga. Boringlarga shukr. Videoda xato, nuqson, kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, noo'rin gaplar bo'lgan bo'lsa, men uzr so'rayman. O'tkazgan vaqtingizga rozi bo'linglar. Yana qanaqa mashinalar qiziqligini aytinglar. Kanalga hali ham obuna bo'lmagan bo'lsangiz, podpisatsiya bo'lib qo'yinglar. O'sha bizga motivatsiya beradi. Rahmat.